Qo'lni ko'rasizlarmi? Hadicha qiz esinglardami? Dadaxon do'stimiz olib chiqqan bu qizaloq olamdan o'tdi. Sababi undagi boshlangan o'simda juda kech aniqlangan. Hozirda bu qizaloqni qo'llari aynan xuddi shunaqa ishib ketgan va bu bora-bora bu yoq oshadi va qo'l ishib ketadi va bu narsa davom etadi. Bu qizimizning yoshlari 13 yoshda va ismlari Masuda. Bilasizmi, hozir shu qo'lingiz qanchalik aziz va bu qiz hozir qo'llardan ayrilishi mumkin. Ko'rayotganingizdek, bu holat, bu boshlanishi va bu butun qo'lga o'tib ketishi mumkin. Hozir Ramazon oyini ilk kunida turibmiz. Muborak oyi, go'zal oyi bir kunida turibmiz. Hozir qiladigan yaxshiligingiz ming baravar yoziladi. Unutmang, bir kun jannatga kirayotganingizda shu qiz sababchi bo'lishi mumkin. Hozir shu qizchani kulishiga, shu qizchani yana nafas olishiga va mana shu qo'llarni saqlab qolishida bizani va sizlarni katta yordaminglar kerak. Holati og'irlashib boryapti. Biza darhol bu video ekstremniy video. Aldanib qolmanglar, video faqatgina Abdulboriy Umarovni original galochkali profilida qo'yiladi. Obuna bo'lishni unutmang. Abdulboriy Umarov yaxshilik izlab davom etadi.